Siz xohlagan uyingizni ipoteka kreditiga olishingiz mumkin. Pasport evaziga. Tatib ko'ring. Brasim Kahfa. Uchtasi birda. Dushmanlik qilgan dugona. Alo. Gulasal qayerda yuribsan? Anaqini ayt, qayerdasan o'zi? Kep qoldim, Zafar aka, hozir mana. Mana darvozadan kiryapman. Gapni cho'zmasdan darrov maqsadga o'ta qolaylik. Sizlarni chaqirishimni boisi shuki. Gulasal, sizni korxonamizni bosh menejer qilib tayinlamoqchiman. O'ylab-o'ylab sizni nomzodingizni ma'qul deb topdim. Katta rahmat, Kamoliddin Qobilovich. Lekin men bu yerga yangi kelganman. Eplay olarmikanman? Ana shuning uchun ham Feruzaxonni ham chaqirtirdim-da. Ular bizda necha yildan beri ishlaydilar. Ancha tajribalari bor. Sizga har taraflama yordam beradilar. To'g'rimi, Feruzaxon? Albatta. Gulasal, men sizni yaqinda kelgan bo'lsangiz ham, ishlaringiz bilan obdon tanishib chiqdim. Yangi xodimlarda yangi g'oyalar, yangi loyihalar bo'ladi. O'ylaymanki, siz bu taraflama ish unumini oshirasiz. Yoki qarorimdan rozi emasmisiz? Nega endi? Faqat ozgina hayajonlanyapman, xolos. Inshaalloh, ishonchingizni to'liq oqlashga harakat qilaman. Mana dugonam Feruza bor. Qolaversa siz bor. Hammangizdan maslahat so'rab turaman. Bemalol, bemalol. Men o'z ishchilarim uchun yordamimni ayamayman. Feruzaxon, siz dugoningizga yo'l yo'rig'ini ko'rsatib turasiz, maylimi? Xo'p bo'ladi. Ha. Kiloviylar, yaqinda tanishgan bo'lsanglar ham qalin dugona bo'lib ketdilarmi? Men bundan juda ham xursandman. Ishda ham ahilligilar yo'qolmasin, xo'pmi? Rahmat sizga. Ochig'i kutmagandim. Kirim chiqimlarni hammasini foizini aniqlash kerak. Dugonajon, hayajonlanmagin. Dugonajon, judayam hayajonlanib ketyapman. Qanday uddalarki mana bosh menejerlikni. Bu korxonada yangi bo'lsam. Nima dediz Gulasal? Bosh menejerlik? Kamoliddin Qobilovich meni bosh menejer qilib tayinlamoqchilar. Lekin ichimdan biroz hadik o'tyapti. Hayajonlanma. O'zimiz senga yordam beramiz. Hali hamma ishni do'ndirasan. Direktorimiz ham hali bu qarorlardan xursand bo'ladilar. Mohin opa ham qarab o'tirmaydilar. Ha. Sizlarga suyanaman-da, Feruza. Kelganimga hali bir oy ham bo'lgani yo'q. Sen esa bu korxonada ancha yillardan beri ishlayapsan. Bu ishni hamma sir-asrorlarini bilasan. Meni qo'llab-quvvatlab turasan-a? Sen xavotir olaverma. Baribir qachonlardir katta qadam bosish kerak-ku. Mana o'sha kun keldi. Endi bu yog'iga sen rahbar ayolsan. O'zingni tut. Boshingni, qaddingni ko'tarib yur. İşte ortiqcha his-hayajonga berilma. Jiddiy bo'l. Ana, Kamoliddin Qobilovichni qara. Doim viqor bilan yuradi. Salobatli. Ulardan o'rnak olsang arziydi. To'g'ri aytasan. Ko'p narsani bilasan dedi Gonajon. Yana bir bor rahmat senga. Sen aytganday qilaman. Men bu xabarni xo'jayinimga aytay. Mayli. Rosa xursand bo'lsalar kerak. Xo'p. Rahmat sizga. Mayli. Feruza, shu gap rostmi? Vaqtga qarshi rost. O'zi kecha kelib olib, bugun bosh menejer bo'ldi. Men shuncha yildan beri ishlab yuribman. Shu adolatdanmi? Yo'q. Hali qarab tursin. Bosh menejer bo'lganiga pushaymonlar bo'ladi.
Mohina opa, ikkovimiz birlashishimiz kerak. Hammadan suyunchi olayapti, savil. Katta bir tashkilotni bosh menejeri bo'ladi-yu, suyunchi olmaydimi? Oladi-da. Nimaga aynan u bosh menejer bo'lish kerak? Sizchi? Sizni bu korxonaga qancha mehnatlaringiz ketgan? Kerak bo'lsa, tunlari bilan qolib ishladingiz. Ha. Gulasal, kecha kelib, bugun rahbar bo'lib qoladimi? Kamoliddin Erkinovichni ham yo'ldan urgan. Rostdanmi? Shamol bo'lmasa, daraxtni chiqimirlamaydi. Bu adolatsizlik ichida bo'lmaydi. Bir ilojini topish kerak. Men bir reja o'ylab qo'ydim. Yo'g'i? Siz yordam berasiz. Qanaqa reja? Menga qarang. Bundoq qilamiz. Firuz, Mohina opa. Ertaga hamma uchun dasturxon yozmoqchi edim. Nimaga? Nimaga bo'lardi? Yangi lavozimga o'tganimda. Yaxshi niyat bilan osh damlab kelmoqchi edim. Jamoamizni mehmon qilmoqchiman. Yo, noto'g'ri o'yladimmi? Yo, nega endi to'g'ri o'ylabsan? Lekin jamoada o'ziga to'q dedi baland xodimlar bor. Dasturxon tuzatib, bitta oshni o'zini qo'yib qo'ysang qanday bo'ladi? To'g'ri aytasan. Bozorli ham qilish kerak-a. Bilmadim. Unda xo'jayinimga borib aytaman. Hozir ortiqcha pulim ham yo'q edi. Narx-navo ham qimmat. Qilganga yarasha yaxshiroq dasturxon qilish kerak edi. Unda bugun uyga vaqtliroq boray. Dasturxonga tayyorgarlik ko'raman. Dugonajon, o'zing shu yerda bo'lasanmi? Ertaroq ketsam bo'ladimi? Mayli, boraver. Rahbar indamasmikinlar? Yo, xonalarga kirib aytib ketaymi? Boravering, men ham shu yerdaman. Xonalarda hozir bank xodimlari bor. Yaqinda kirib ketishdi. Agar chiqishlarni kutsang, kech bo'lib ketadi. Sen ketaver, men o'zim aytib qo'yaman. Rahmat senga, dugonajon. Yaxshi ham sen borsan. Bo'pti, sizlarga ishondim. Yaxshi ishlaysizlar, xo'pmi? Charchamanglar. Ishongan tog'da kiyik yotmas. Hali ko'radi bizdan. Nima qilmoqchisiz? Ertaga ko'rasiz. Mohina opa, qachongacha kichkina ishchi bo'lib yurasiz? Agar menga yordam bersangiz, bosh menejer bo'lganimdan keyin lavozimingizni oshiraman. Yetakchi mutaxassis bo'lasiz, oyligingiz ham oshiriladi. Qaniydi, mashinamni ham ta'mirlaydigan joylari bor. Ko'proq pul topsam yaxshi bo'lardi. Aytgancha, bosh menejerlikka epla olasizmi? Gulasal eplagan ishni men epla olmaymanmi? Undan ham zo'r ishlayman. Faqat siz menga yordam berishdan cho'chimasangiz bo'ldi. Hisobli do'st ayrilmas. O'z ishga o'tganinga bir oy bo'ldi. Qanday qilib seni bosh menejerlikka tayinlashadi? Zafar aka, direktorimiz meni imkoniyatlarimni juda ham yaxshi biladilar. Shaxsan o'zlari meni bu lavozimga tayinladilar. Nima xursandmasmisiz? Xursandman. Lekin rahbar bo'lib oilani, bolalarni unutib qo'ymagin deyman. Ishing ko'payib, yana uydagi yumushlar qolib ketmasin. Xullas Zafar aka, ertaga jamoamga dasturxon yozmoqchiman. Bozorlik qilmoqchiman, shunga pul berib turing. Darroq xarajatmi? Oldin yangi lavozimdagi ishingni boshla. Podadan oldin chang chiqarma. Dasturxon yozmasang nimadir bo'ladimi? Dugonalarimga aytib qo'ydim axir. Oshga ham tayyorgarlik qilib qo'ydim. Bosh menejerlik bu obro'. Yegan og'iz uyaladi. Ha, hurmat shundan boshlanadi-da. Obro? Shu yetmay turuvdi. Hech niyatingdan qaytmaysan-a? Zafar aka, bilaman siz meni doim qo'llab-quvvatlagansiz. Shu safar ham qarshilik qilmang endi. Bir zumda xotinim bosh menejer bo'lib qolsa-ya.
Qayerlarda yuribsiz? Sekroq gapiring. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Folbinni yondan kelyapman. Yo'q. Mana bu idishda dam solingan suv bor. Uni bir marta gulasalga ichirish kerak. Uni ichgandan keyin sekin asta daf bo'ladi. Voy olmasam, hali rejis shumidi? Bu hali hammasi emas. Hali gulasal uchun hammasi tugaydi. Uni o'rniga men bosh menejer bo'laman. Hali ko'rasiz. Firuza, juda qo'rqinchli bo'lib ketyapsiz-e? Men. Ha, siz? Erim chet elda. O'zim ikkita bola bilan qiynalyapman. Kamoliddin Qobilovich bilib turib meni maoshimni oshirmadi. Yangi lavozimga qo'ysalar bo'lardi. Lekin u joyni Gulasalga ravo ko'rdi. Hali men uni o'rnini egallayman. Oz qoldi. Ko'ramiz. Ha, yaxshi. Mohina opa, Gulasalni chaqiring. Suvni ichirish kerak. Shunda ishlar orqaga ketib, tezda bu yerdan daf qilamiz. Siz menga yordam berasiz. Kecha kelishdik-ku, to'g'rimi? Menga shu ishingiz yoqmay turibdi-da. Opa, hozir olma pisha og'zimga tush deb lallayib o'tirsak, hech kim sizga ish bermaydi. Harakat qilish kerak. Bo'la qoling. Mana. Firuz, nega kelmading? Katta dasturxon tuzadim. Rosa senga qo'ng'iroq qildim. Uzr dugonajon, o'g'lim sal ismalagandi. Shu bilan ovora bo'lib qopman. Telefonimga ham qaramabman. Hozir yaxshimi? Ha, ancha yaxshi. Bog'chaga ketgan. Ilohim sog' bo'lsin. Bu yerda seni hamma so'radi-ye. Qani, qani Firuza, qani nega kelmadi deb. Toba, Mohina opa ham senga rosa qo'ng'iroq qildi. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da. Boshqa safar. Ha, mayli. Choy ichasanmi? O'zing ichmaysanmi? Ichkim kelmay qoldi. Mayli. Ol. Men tashqariga chiqib kelay, xo'p. Havo almashtirib kelaman. Yaxshimisan ishqilib? Ha, yaxshiman, hozir kelaman. Mana endi hech qanaqa hujjatlarni topa olmaysan. Bir adabini yegin. Gulasalni erini ismi nima edi? Ha, Zafar aka. Doim Zafar aka deb og'zidan suv tomib gapiradi. Mana endi ko'rasan. Qayerga tushib qoldi? Qayerga tushib qoldi? Ha, qizim, nima meni yo'qotding? Ziragimni yo'qotib qo'ydim.
Ay Murshadla tilla zerak edi. Ha, yo'g'i? Mana bumi? Ha, mana shu, rahmat sizga. To'xta, shoshma. Buncha hovul qilsan. Buni hozir taqmagin. Uchi sal yedirilibdi. Ustaga ko'rsatish kerak. Hozir yana taqsang yo'lda tushib qolishi mumkin. Keyin topolmasang oyingdan gap eshitasan. Undan ko'ra ikkinchisini ham ber. Popkenga sop qo'yamiz. Ha. Keyin ustiga ko'rsatib to'g'rilaysizlar. Kecha qol. Men popkenga sop qo'yaman, xo'p? Ke. Mana bo'ldi. Endi bemalol bexavotir ketaver. Rahmat. Yo'lda yana taqib yurmagin ziragini tushib qoladi, xo'p? Xo'p, rahmat. Xo'p. Toza tillaga o'xshaydi. Buni tezroq sotishim kerak. Xushnoza? Nega yig'layapsan, nima bo'ldi? Qayeringdir og'riyaptimi? Yo'q. Gapir. Maktabdan kelayotgan edim. Ziragimni bittasi yerga tushib qoldi. Uni bitta ayol topib berdi. Ziragni ilgichi sinibdi. Ustaga ko'rsatish kerak. Taqmagin deb ikkinchisini ham olib ketib qoldi. Voy o'lmasam. Iflos o'g'ri. Buyurmasin. O'zingga hech narsa qilmadimi? Ehtiyot bo'lib yurgin-da, Asalim. Senga nimadir bo'lganda men nima qilardim? Qimmat zirak edi. Oyim to'yda bergandilar. Essiz. Mayli, o'zingga hech narsa qilmabdi-ku. Shunisiga ham shukr. Yig'lamagin, xo'p? Bor, tur, kiyimlaringni almashtir, ovqatlanamiz. Shunisi yetmay turgandi. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom, qizim, yaxshimisan? Yaxshi bo'ladi, rahmat. Kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Xushnoza ziragini yo'qotib ketdi. Aniqrog'i o'g'irlatib qo'yibdi. Voy, ehtiyot bo'lib yursin. Hozir ko'chada yomon odam ko'p. Oyjon, kechirasiz, sizdan istaligida. Yangi kelinligimda niyat qilib o'zingiz taqib qo'ygandingiz. Qimmat ziragida. Mayli, balo qoza shu bilan ketsin. O'zi yaxshimi? Qattiq qo'rqib ketmabdimi? Yo'q, ishdan kelganimcha rosa yig'labdi. Bolalarga qara, kuyov qachon kelar ekan? Yana bir oy qolar ekanlar. Xizmat safari ham cho'zilib ketdi. Feruza, norozi bo'laverma, bolam. Erkak kishini rizqi ko'chada bo'ladi. Sen bolalaringga qara, ishingga yuraverma. Oyi, ishlamasam bo'ladimi? Kuyovingizni topgani yetmaydi-ku. Bitta odamni oyligiga hozir yashab bo'lmasa. Shukr qilgin, hech kimdan kam yashamayapsan. Xo'p, qachon kelasiz? Bir haftalarda boraman. Nabiralarimni ham sog'indim. Mayli, keling oyi, kutaman. Ukamni, jiyanlarimni olib qo'ying. Yaxshi o'tiringlar. Dada, ishlaringiz tugab qoldimi? Qachon uyga kelasiz? Oyim ishdalar. Bugun bog'chadan ertaroq kelgan edim. Uyda zer ekanman. Opam dars tayyorlayaptilar. Bo'pti dada, kecha siz mashina haydashni o'rgatasiz. Mayli dada, yaxshi ishlang.
onajon, shurim qurudi. Tamam bo'ldim, tamam bo'ldim. Sekiroq gapir, tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik emas. Kompyuterdagi hamma ma'lumotlar o'chib ketibdi. Yillik hisobotlarni ham to'g'irlab qo'ygandim. Hech biri yo'q. Tushunmadim. Qanday qilib o'chib ketadi? Kim tegadi seni kompyuteringga? Bilmasam. Kimdir ataylab o'chirganga o'xshaydi. Kim ataylab o'chiradi? Endi nima qilaman? Shartnomalar, hamma ma'lumotlar o'sha yerda bor edi. Ularni yana qayta yig'ib chiqarimcha vaqt ketadi. Hisobotlar bilan barcha idoralar ro'yxati ham bor edi. Yomon ish bo'pti. Endi boshqatdan hamma hujjatlarni yig'asan-da. O'zim yordam berib yubordim, lekin ishlarim ko'pda hozir. Ulgurarmikanman, bilmayman. Hozir direktorga olib kirishim kerak edi. Bo'lgan voqeani eshitsalar tamom bo'laman. Vahima qilaverma. Kamoliddin aka ham odam. Vaziyatni tushunadilar. Bilmadim, o'zim qiynalaman. Vaqt yo'qotaman. Ana, o'zlari ham qo'ng'iroq qilyaptilar. Bo'rini yo'qlasang quloq ko'rinadi. Tamom bo'ldim, ularga nima deyman do'konajon? Yur, yo'llarga kirib vaziyatni tushuntiraylik do'konajon, iltimos sendan. Xo'p. Lekin men kirganim bilan hozir nima hal bo'ladi? Hech bo'lmasa yonimda tur. Mayli, hozir. Kiraman ketingdan, boraver, xo'p. Faqat tezroq kir. Xo'p. Bo'pti. Mana endi duming tugiladi, tulki. Men shu katta tashkilotni menejeri bo'laman. Faqat o'zim. Bu qanday mas'uliyatsizlik bo'ldi? Gulasal, kompyuterizdagi ma'lumot o'z-o'zidan o'chib ketmasa kerak. Sababini ham bilmaysiz. Sizga tushunmay qoldim. O'zim ham nima bo'lganini tushunmayapman. Korxonani, hujjatlari, yillik hisoboti nima bo'ladi? Ularni qayta tayyorlashga qancha vaqt ketadi? Menimcha, bir oycha ketsa kerak. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Axir tezkorlik kerak. Buni sizdan kutmagandim. Mana, Feruza. Necha yildan beri ishlaydilar? Ish tajribasida bunday holat yuz bermagan, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz, Kamoliddin Qobilovich. Lekin Gulasalam ataylab qilmagandir? Hech kim ataylab qilmaydi. Lekin vaziyatlar bizni og'ir holatga tushirib qo'yadi. Gulasal, nima bo'lganda ham ayb o'zingizda. Hushyor bo'lishingiz kerak. Axir o'sha ma'lumotlar xonangizdagi shaxsiy kompyuterda bo'lgan. Balki hammasi to'liq bo'lmaganligi uchun, balki o'zingiz o'chirib yuborgandirsiz. Bu nima deganingiz? Xolos, men bilmayman. Ertaga hamma ma'lumotlar qo'limda bo'lsin. Tuni bilan uxlamaysizmi? Yo'qolgan ma'lumotlarni izlab topasizmi? Men ishim yo'q. Qani, boringlar. Kamoliddin Qobilovich. Axir ertagacha qanday qilib uddalayman? Bu yoqqa. Endi siz muammoyingiz. Mana endi nima qilar ekansan ko'ramiz. Bo'ldi, dugonajon, siqilaverma. Siqilmay bo'ladimi? Endi nima qilaman? Direktorni ishonchini oqlash o'rniga uni uyaltirib qo'ydim. O'zimga yuklatilgan vazifani to'liq ado eta olmadim. Bo'lar ish bo'ldi. Bu yog'iga endi ma'lumotlarni to'plashni o'ylash kerak. Menga qarashib yuborasana. Ishni boshqatdan boshlashni o'ylasam, yuragim orqaga tortib ketyapti. Mayli, qarashaman. Lekin bilmadim. Nimaga bilmadim deyapsan? Yo'qolgan ma'lumotlarni bazasini tiklash qiyinda baribir. Shartnomalarni katta tashkilotlardan qayta so'rash. Bu, bilasanmi, korxonamizning obro'siga katta ta'sir qiladi. Bundan chiqdi. Imkoni yo'q.
Men suv ichib kelmasam bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Nimaga yig'layapti? Ha, bu yig'lash xalxolva. Undan battar bo'ladi. Nega? Men uni eriga SMS yozvordim. Qanaqa SMS? Telefonni xonasida stolning ustida turgandi. Zafar aka jonning nomerini oldimda, o'zimnikidan. Xotining direktorga o'ynash tutinyapti deb yozvordim. Yomon ish qilibsiz. Hozir. Alo. Nima? Ha? Qachon? O'zi yaxshimi? Qayerda hozir? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bolam, bolam nimasiz qochib qopti. Voy. Xushnoza. Xushnoza. Xushnoza dedim. Xushnoza. Nega ukangga qaramading? Nima bo'ldi ukangga? Men ham maktabga ketgandim, oyi. Kelsam yig'lab o'tirgan ekan. Turnikdan yiqilib tushibdi. O'lsin shu turnik. Nima bordi osilib shu turnikka? Dadang bilsalar, terimga somon tiqadilar. Uyda o'tirgan vaqtingda ehtiyot bo'lib ukangga qarab o'tirsang bo'lmasmidi? Aqlsiz qiz. Men senlarni deb ishlab yuribman. Uyda tinch o'tirmaysizlar. Men hozir doktor chaqiraman. Assalomu alaykum dadasi, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Qayerdan kelyapsan? Ishdan kelyapman. Buncha kech? Voy dadasi, menejer bo'lganimdan keyin ishlarim ko'payib ketib qoldi. Men senga nima degandim? Ishingni deb bolalarni, uydagi ishlarni esdan chiqarib qo'ymagin demaganmidim? Keyin seni direktoring kim? Nimalar deyapsiz? Nega so'rayapsiz? Orqa varotdan eshitdim. U bilan aloqang yaxshi ekan. O'zim ham o'yladim-a? Nega bir oy bo'lmasdan bosh menejer bo'lib qoldi deb. Sen bugundan boshlab mana shu ostonadan bir qadam ham ko'chaga chiqmaysan. O'sha direktoringni ham borib, dabdalasini chiqarib kelaman. Zafar aka, sizga nima bo'lyapti axir? Menga tushuntiribroq gapiring, umuman tushunmayapman. Tuhmat qilyapsiz lekin. Isbotlar? Sen meni hammaga sharmanda qilib yuribsanmi? Nima qilib sharmanda qilyapman? Ochiqroq gapiring axir. Nima qilib yurganingni bilmaysan? Bilmayman. Ko'chada begona erkak bilan don olishib yuribsan. Nima? Nima bo'lyapti sizga? Men hech kim bilan yurganim yo'q. Sen oxirgi paytlarda o'zgarib qolding. O'sha ishxonangdan beri kelmay qolding. Yarim kechasigacha ham qop ketasan. Lavozimim ko'tarilgandan keyin ishlarim ko'payib ketdi deyapman. Sen bahona qilyapsan. Ishonmaysiz-a menga? Men o'z yo'limda to'g'riman. Ishonmasangiz kimdan so'rasangiz so'rang. Xushnoza, nima bo'ldi senga? Voy, qani? Qo'limni kuydirib oldim, oyi. Voy, qattiq kuyibdi-ku qo'ling. Nima qilib kuydirding qo'lingni? Bolam, ehtiyot bo'lmaysanmi? Siz bilan ukam kelishiga choy damlab qo'ymoqchi edim. Bo'ldi, yig'lama. Yur, doktorga boraylik. Doktorga bormayman, qo'rqaman. Qo'rqma, xo'p. Yur, doktor tuzatib qo'yadi qo'lingni.
Bo'ldi, yig'lamang. Ko'z yoshdan foyda yo'q. Yuragim siqilib ketyapti. İkkita bolamning ham mazasi yo'q. Qizimni ham davolatishga olib qolishdi. To'g'risi, direktordan gap eshitmay deb keldim. Ketishim kerak. Feruza, balki bularning hammasi bekorga emasdir. Oyim bilan ham gaplashgandim. Ular ham kimni dilini og'ritganding deyaptilar. Men ham shuni aytmoqchiman-da. Dilshod akam eshitib telefonda so'kib berdilar. Bolalarga qaramagansan deb baqirdilar. Bilmayman, nimaga bunaqa bo'lyapti o'zi. Oxirgi paytlarda boshimiz balodan chiqmayapti. Xushnozani onamdan esdalik bo'lgan tillazragini o'g'irlab ketishdi. Keyin Sanjar turnikdan yiqilib tushdi. Hali oradan ko'p vaqt o'tmay Xushnoza qo'lini kuydirib oldi. O'ylayverib, yuragim siqilib ketyapti. Hammasi peshonadan. Kimlargadir qilgan yomonligimiz o'zimizga qaytyapti. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Balki siz Gulasalga qilayotgan yomonliklaringiz uchun shunaqa bo'layotgandir. Ota-onani qilgan qilmishi bolaga uradi. Nima qilsam bo'ladi, opa? Bilasizmi, bu dunyoda har qadamni javobi bor. Kimlargadir yomonlik qilsangiz, albatta o'zingizga qaytadi. Shuning uchun yaxshilab o'ylab ko'ring. Yetti o'lchab bir kesing. Balkim Gulasardan kechirim so'rarsiz. Bu hammasi emas. Yarmi. Shundaymi? Hozircha shunga ulgurdim. Kamoliddin Qobilovich. Menga yana bir kun imkon bering. Mayli. Feruzaxon sizga qarashyaptimi? Yo'q. U kecha hovliqqancha chiqib ketgan. Telefon qilsam javob bermayapti. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikami o'zi? Bunaqa odati yo'q edi. Doim ishda bo'lardi. Siz u bilan bog'lanishga harakat qiling. Ha, turmush o'rtog'i viloyatda, komandirovkada. Agar biron bir yordam kerak bo'lsa, balki ayta olmay yurgandir. Xo'p bo'ladi. Kamoliddin Qobilovich. Sizga kattakon rahmat. Meni tushunganingiz uchun. Arzimaydi. Topshiriqlarni vaqtida bajaring bo'ldi. Albatta. Aytgancha. Eriz qo'ng'iroq qildi. Erkachasiga gaplashib oldik. Kech qolganingiz uchun sizni kuzatib qo'ygandim. Shuning uchun sizni qiynagan shekilli. Mayli. Oilaviy janjal. Lekin muhimi, buni menga tuhmat qilinganligi aniq bo'ldi. Ha, shu tuhmatni kim uyushtirgan bo'lishi mumkin? Shu haqida o'ylab ko'rmadingizmi? Alo. Nima gap? Dilshod aka, yaxshimisiz? Menga qara, bolalarga nima bo'ldi? Nimaga yaxshilab qaramading? Men ataylab qilibmanmi? Kun bo'y ishda bo'lsam. Yig'ishtir shu ishingni, bolalarga yaxshilab qara. Nega jahlingiz chiqadi? Siqilib turgan yuragimni battar siqmang. Suyanaman desam ham yonimda emassiz. Feruza, men tezroq qaytishga harakat qilyapman. Sen ishingga borma. Tezroq ariza yo'q. Bolalarga qarab o'tir uyda. Tushundingmi? Xo'p. Bo'pti. Doim shunaqa qiladilar. Ishlamasam, ro'zg'or nima bo'ladi? Qiynalib qolamiz-ku. Muhinaning gaplari rostga o'xshaydi. Men Gulasalga bekor hasad qildim. Unga qilgan yomonliklarim uchun xudodan qaytayapti. Bolalarim jabr ko'ryapti. Ikkalasi ham qiynalyapti. Azob chekyapti. Buni hammasi meni deb.
Bolalarım o'z onasini deb qiynalyaptimi? Meni gunohlarimni kasri rostdan ham bolalarim ko'ryapti. Sanjar o'g'limni oyog'i cho'loq bo'lib qolsa men nima qilaman? Firuza. Hozirgina qo'shnim qo'ng'iroq qildi. Uyimga o'g'ri tushganmiz. Deraza oynalar hammasi sinib yotganmish. Yomon ish bo'pti-ku. Hammasi sizi deb bo'ldi, bildingizmi? Men Gulasalga qilgan hamma yomonliklarim kasriga shunday bo'ldi. Uyimni shipshidon qilib ketgan bo'lsa, siz javob berasiz. Men buni shundayligicha qo'ymayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Firuza, kayfiyatingiz yo'q, biron gap bo'ldimi? Haligi, bolalarimni tobi qochib shifoxonaga tushib qolishdi. Shifoxonaga? Ahvollari yaxshimi? Yo'q. Yaxshi emas. Bizdan nima yordam? Yig'lamang faqat Firuza. Nima bo'ldi o'zi Dugonajon? Dugonajon, meni kechir. Aslida senga qilgan yomonliklarim uchun menga Allohdan qaytdi. Nimalar deyapsan? To'g'risini aytsam, Kamoliddin Qobilovich seni yangi ishchi bo'lishingga qaramay bosh menejer qilib tayinladilar. Alamim keldi. Hasad qildim. Nima? Borgan sari ichimda hasad olovi alanga olaverdi. Folbunga borib o'qitdim. Nima? O'sha kompyuterdagi ma'lumotlarni ham men o'chirib tashaganman. Nima? Rostdan aytibsanmi? Rost. Stoldagi telefoningdan ham eringning nomerini olib, direktor bilan yuradi deb yozvordim. Ha? Nima? Nima? Nima uchun? Rostdanmi? Rost. Bizga tuhmat qilgansizmi deysiz hali? Firuza, men senda buni kutmagandim. Sen meni yaqin dugonam, qadirdonim deb bilgansan. Lekin men senga dushman ishini qildim. Oqibatda ikkala bolamam shifoxonada ahvol oxir yotibdi. Gulasan, Kamoliddin Qobilovich meni kechiringlar. Bolalarim sog'ayib ketsin. Qancha azob bo'lsa mana men ko'ray. Lekin jigarbandlarim azob chekmasin. Bo'ldi, yig'lama dugonajon. Yaxshi ish qilmabsiz, Firuza. Inson birovga hasad qilib emas, havas qilib yashash kerak. Aybimni, xatolarimni tan olaman. Mohinani ham yo'ldan ozdirdim. U ham qilgan yomonliklari uchun qattiq pushaymon. Hozir yugurib chiqib ketdi. Uyiga o'g'ri tushibdi. Ha? Iltimos. Bizni kechiringlar. Bilaman, meni ishdan bo'shatasiz. Menda noshud, hasadgo'y xodim kerakmas. Lekin iltimos, bolalarim uchun duo qilib qo'yinglar. Mohinani ham ishda olib qoling. O'zingizni qo'lga oling, Firuza. Firuza, men sendan xafa emasman. Muhimi, aybingni, o'z xatolaringni tushunib yetgan bo'lsang bo'ldi. Rahmat senga, dugonajon. Sen dunyodagi eng mehribon ayolsan. Bo'ldi, siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mohina bayam yaxshi inson. U bilan tezroq bog'lanishimiz kerak. Men xodimlarga aytaman. Undan xabar olishadi. Firuza, bolalaringiz qaysi shifoxonada? Darrov borib ko'rib kelamiz. Nima bo'lganda ham, bolalarda ayb yo'q. Sizni ishlash, ishlamasligingizni keyin o'ylab ko'raman. Bo'ldi, ko'z yoshlarini yig'ishtiringlar. Siz ikkita bolani onasiz. Kuchli bo'lishingiz kerak. Rahmat Kamoliddin Qobilovich, to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Dugonajon, meni kechir. Bo'ldi, kechirdim. Siz xohlagan uyingizni ipoteka kreditiga olishingiz mumkin.
pasport evaziga. Tatib ko'ring. Brasim Kahva. Uchtasi birda.